Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytdilar: birinchisi iqtisod, yaxshi taomlantirib yedirib boqishing. Ikkinchisi kiyintirishing, kiyimlardan xabar olishing. Uchinchisi hech qachon urmasliging, ayniqsa yuziga urma ayolingni. To'rtinchisi hech qachon onasidan, otasidan, zotidan haqoratlanib tahqir so'kinishlarni qilmagin. Do'stingni bu so'zlar bilan dushmaningga aylantirib qo'ymagin. Arazlaganingda uydan chiqib ketmasdan boshqa xonada bo'gin.